assalomu alaykum efirda oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousi farzandimni tirik yetim bo'lishini xohlamayman bugun shu haqida gaplashamiz aynan yetim degan so'zga to'xtaladigan bo'lsak bu so'zni eshitgan har bir ko'ngil shubhasiz titroqqa bosadi sababi aynan yetimlik farzandni otasi yoki onasi yoki ikkalasi ham bo'lmasligi aynan yetimlik kunini ko'rish ham bu nafaqat farzand uchun balki jamiyat uchun ham og'ir bo'lgan holat hisoblanadi to'g'ri aytasiz ayniqsa yetim so'zi oldida tirik so'zi ishlatilsachi ya'ni ota onasi tirik bo'la turib farzandini tirik yetim bo'lib o'sishiga qaysidir ma'noda sababchi bo'layotgan ota onalarni ota onalarni kim deb aytash mumkin keling hozir biz ko'rsatuvimizga murojaatchimizni taklif qilamiz jizzax viloyati paxtakor tumani chamanzor mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi nilufar safarovani taklif qilamiz marhamat marhamat nilfar nechinchi yil turmush qurgansiz necha yil baxtli hayot kechirdingiz nechta farzandingiz bor marhamat ikki ming yigirma birinchi yil mart oyida zagsdan o'tganmiz iyun oyida to'yimiz bo'ldi shu boshida hammasi yaxshi edi shu turmush turmush qurmasimdan avval kuyov bilan birinchi marta uchrashuvga chiqqanimda men faqat ichmaysizmi deb so'raganmanda de. ichkilik ichmaysizmi deb so'raganimda aytdi yo'q dedi da rozi bo'ldim shu to'yimizdan keyin to'xtatmadi ichkilikni ichmay qo'ya qoling desam keyin kaltaklashga o'tdi sen nega menga sen menga xotin bo'lib turib menga o'zingni aytganingni qildirmoqchimisan deb kaltaklashga o'tdi homilador ahvolingizda ham homilador ahvolimda keyin bora bora qaynonamni ham aytganini qilmay qo'ydi nega ichyapsan kamaytir ichkilikni desa men erkak kishiman dedi xohlasam ichaman xohlasam ichmayman dedi albatta nilfufur man uzur gapingizni bo'lyapman tashqarida bugun farzandingiz bilan tashrif buyurgansiz ha shunday endi farzandingiz hozir necha yosh ikki yosh ikki yosh menimcha bola sizga juda ham o'rganib qolgan hattoki studiyada tinchlantirishni iloji bo'lmayapti agar ruxsat bersangiz bolani oldingizga olib kiramiz mayli maylimi albatta bu suhbatimizga menimcha ziyon yetkazmaydi degan umid bildiramiz sababi to'g'risini aytish kerak bolani yig'isini eshitgandan keyin man erkak kishi bo'lib men qiynalyapmanda yig'lama jonim yig'lama bo'ldi yig'lama necha yildan beri yoki necha oydan beri turmush o'rtog'ingiz bilan yashamayapsiz besh oydan beri yashamayman ota onangiz yo'qmi yo'q qaynonangiz bilan munosabatingiz qanaqa qaynonam bilan munosabatim shu men yaxshi bo'lishga harakat qilaman har doim nima sabab qaynonangiz bilan munosabatingizni yomon bo'lishiga shu boshidan yetimligim uchun kelin qilishni xohlamagan ota onangiz siz nechi yoshdaligingizda vafot etib ketishgan men besh oyligimda ajrashib ketishgan ota onam otam tirik lekin men bilan ishi yo'q bordi keldimiz yo'q onam vafot etgan uch yil bo'ldi vafot etganiga turmushga chiqqanimdan keyin shu onang shunday palonida pismadonida sen ham baribir shuni bolasisan haromisan deb haqorat qiladida de, meni qaynonam haromisan haromliging uchun men seni xushlamayman deydi de. bolang ham shumqadam bo'lib keldi chunki qaynotangni boshini yeding sen deydi de. mayli qo'ychiday mayli qo'ychiday dedim de. bolam yetim bo'lmasin dedim de. men qancha shu uyda yashashga yo'q ketmayman deb yashashga kurashsam ular battar meni ch siqib chiqarishga harakat qilardida sal oyog'im qoqilsa yiqildi deb ay aytardi yiqilsam dumalab ketdi xullas klo gupirtirib erimga ham yomonlashga o'tdi keyin nega unday qilasizlar yashayman ham tinchlik kerak menga ham tinchlik bering sizlar ozgina desam sen noliyapsanmi hayotingdan deydi noliganim yo'q faqat menga ham ozgina ro'shnalik bering o'tirsam opoq tursam so'poq qilmaysizlar <laughs> deb faqat shuni iltimos qilganman xolos boshqa narsa oriqcha <laughs> gap gapirmaganman sovetni oldida aytdi qaynonam men dangal yashatmayman dedi qayoqqa borsa boraversin dedi men buni xushlamayman dedi mahalla faollariga shunaqa deyishyapti shunaqa deyishyapti men kechirim so'radim kechiring sizlar meni ayb mendan o'tibdi o'lib qolibman men bolam tirik ketim bo'lmasin yashashni xohlayman deb kechirim so'radim ho'p deb olib qolishdiyu lekin avzoyidan kechirganga o'xshamadida u desam bu deb u desam u deb choyga chiqsam ham gapirib boshqa qilib o'sha hozir yashayotgan zomindagi xolamnigiga havo almashtirib kelsin yana o'zim olib kelib tashlab ketaman dedi ho'p deb rozi bo'ldi o'sha yerda men qaynonamdan yo'l kiragacha oldim keyin darvozadan chiqayotgan vaqtimizda umuman boshqa gradusga o'zgardidain qaynonam mana shu darvozadan chiqdingmi dedi ostonadan chiqdingmi dedi qaytib kelishni o'ylama dedi chiqarib yubordi xolam ham eshitdi o'sha gapni keyin xola ko'ryapsizmi dedim nima qilay dedim chidab tur ering kelib o'zi olib ketadi deydi kutdim bir oy kutdim kelmadi keyin mahalla faollariga telefon qildim o'zim shunaqa shunaqa vaziyat meni uydan haydab yuborishdi bular men lekin yashashni xohlayman dedim menga ham tinchlik kerak yashatsin meni dedim keyin mahalla faollari erimni oldiga solib olib kelishga olib keldi olib kelganda ham men baribir yashashni xohlamayman dedi men onamni tanlayman dedi erim aytyapti shu yerga kelib ham mahalladagilar aytdi bir martaga bor yashab ko'r deydi bordim kechqurun tashlab ketishdi erim o'sha kuni xonamga kiryaptida sen kaltak yedim deb nolidingmi dedi hali bundan besh battar kaltaklar deysan dedi sen nima qilmoqchisan qayerga borasan dedi qo'lingdan nima keladi dedi bolasini <laughs> de, de. onasiga shu şu gaplarni rostdan aytyaptimi shunday shunday shu aytyapti shuni shu gaplarni ko'tarolmadimda men shundan ketib qoldim qaynotamni ham dadamni ham sen yeding dedi shunday ham bir uch to'rt kundan keyin mashhur xolam o'sha yangam meni uzatgan yangam oldida olib o'tdi qaynonam xohlamadi eshikdan kirishimni tiz cho'ksin dedi tiz cho'kadi keyin yashataman dedi bo'lmasa kirgizdirmayman dedi xolam aytdi nega tiz cho'kadi dedi tiz cho'kadigan nima ish qildi dedi yashasin bo'ldi men tashlab ketyapman yashating sizlar tinch qo'ying sizlar deb tashlab ketdi erim ichib kelgan ekan yana vaqirib keldi nega kelding dedi nimaga kelasan deydi men senga kima degandim dedi buyoqqa chiq deb eshikni taqillatyapti bu bolam qo'rqib vasvasaga tushib qoldi aya deb mana shunday menga mo'ltiryapti nima xohlaysiz dedim ket dedi keyin afsuslanmaysizmi dedim yo'q dedi men senga aytganman uyga tashlab kelayotganimda aytdim dedi kima yashamayman deb aytdim dedi keyin bolam ustida bitta kiyimchasi ham yo'q edi shunday o'radim o'radimdai yaxshlikcha chiqib ketsang chiqib ket hozir men senam bir narsa qilib qo'yaman deyapti qo'rqyapman men shunday daraja bilan qaltirab uydan chiqib ketdim darvozagacha o'zi kuzatib qo'ydi erim darvozadan yoniga kelganda qaytib kelib o'tirman deydi inson qadr qimmatini kamsitish degan holatlar bo'lyapti ya'ni kelinni odam o'rnida ko'rmaslik bo'lyapti tez cho'ktirish bo'lyapti shunga ayniqsa mana hozir bugungi kunda biz eng ishonib suyanadigan jamoatchiligimiz ya'ni mahalla fuqarolar yig'ini ham bir tomonlama hal qilyaptida hamma narsani yo sabr qilib tur ha mayli kechiriming so'ra ho'p bir marta kechirim so'radi bir marta tizini tiz cho'kdi lekin bu degani doimiy ravishda u yerda tiz cho'kib qulliq qilib yashash emasku endi buni aybi ota onasi yonida himoyachisi yo'qligi emasku hozir bu turishda hozir men tushunishim bo'yicha nilufarxon qaytib bormoqchilar oilaga qaytib boraman deb o'tiribdilar o'sha odam man yashagim kelyaptilar uni uchun mana hozir boshlovchilarimiz ham aytdi himoya orderi deyishdi işte. mana himoya orderini olish kerak edi o'zinizni nomingizga и kuyov bolani nomiga hech narsa qila urmaydilar so'kmaydilar barchasi bilan yig'ilib bir yig'ilish qilib hammasini o'rtaga olib gaplashib olish uh, uh, kerak sizlarni o'sha hayotinglarga qaytarish kerak keyin уже turmush o'rtog'ingiz bilan kelishgan holda agar sizni chiqishtirmyapti mana uchinchi shaxslar deyapman chiqishtirmyapti u masalani ko'rish kerak chiqib ketish masalasini aytdingizku uy qurib berishmoqchi di bizga отдеlnо turmoqchi edi dediz shu masalani bir ko'rib chiqish kerak deb o'ylayman man aniqroq aytaylik mana hozir to'g'r bunaqa qilish kerak bunaqa lekin kim qiladi o'shani degan savolni javobini olmayapmizda bu yerda bilasizlarmi bir narsa borda o'zbekchilikda man uzr so'rayman tezroq mana shu birovni hasmi qiz bola uni ustiga ota onasi yo'q joyi chiqqanda tezroq uzatib uzatibyor qolaylik deb turib bu yerda qarindosh urug'ni ham ozgina panja ostida qaraganligini ham tan olishimiz kerak uh, yashagiz kelyaptimi oilam bilan odam bilan lekin yashashga yeah, yo'q u odam bilan yashamasangiz u bo'lmasa siz hozir agar u odam bilan yashash istagingiz bo'lmaydigan bo'lsa bu yerga kelmasdiz siz u oilani tiklashni maqsadingiz bo'lmaganda sizda maqsadingiz bor faqat hozir jahli chiqib turibdi nilufarni qaynonalari <laughs> bilan <laughs> bog'landik olbek opa assalomu alaykum sizni oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousidan bezovta qilyapmiz hozir keliningiz studiyada o'tiribdilar nilfarxon o'g'lingiz bilan yashamayotganliklariga hayotlari yaxshi bo'lib ketmayotganligiga nima sabab o'g'limni hayot kelinimni hayotining yomon bo'lishiga hech qanday sabab yo'q bilmadim o'zidan o'zi qandaydir arzimagan narsadan janjal bo'lyapti o'zi keliningiz demak janjal qiladi birinchi navbatda o'g'lingizni ichib kelib urishiga nima deysiz o'g'lim hech qachon ichib kelib urmaydi o'zi ichadimi o'g'lingiz ichmaydi har anovaqmaa ichmaydi o'g'lim keliningizga biror marta qo'lini ko'tarmagan yo'q xolibek opa mana keliningizni ta'riflab bering o'zi qanaqa kelin bu kelinim unchalik yomon Memes. aha bilmadim yani mana bir bola bolani uni bo'ldi shu undan keyin qandaydir asab bo'ldimi boshqa bo'ldimi qandaydir asab asab bo'lib qolganda holibek aka opa mana keliningiz uyga kirishi uchun shart qo'yilgan ekanda agar sizni oldingizda va o'vsinini oldida tiz cho'kib uzr so'rasagina uyga qaytib kirishi mumkin degan shart eytilgan ekan bu shartni kim siz qo'yganmisiz yo'q yo'q to'xtang men unday shart qo'ilmaan faqat mahalladan kelgan paytda h kechirim so'ra deyilgan shunday endi u kelinning tili uchtosh bo'lgandan keyin albatta elamdan kechirim so'ra deb o'g'lim aytgan keyin kelgandada shu bo'lgan voqea shunday nima ish qilgan kechirim so'rashi uchun ehe meni haqoratlagan shu uchun kechirim so'ra degan a sizni haqoratlaganmi aha Uh, bu... Albek opa o'zi uh, mana juda ham shirin 2 yoshli nabirangiz bor ekan o'g'il bola ekanhecqn nevaramdan kechmayman so, no, ui mana uyim tozaemas deydi отдельный uy solingan polini qil dedi polini qildi svetini o'tkaz dedi svetini o'tkazsang kelaman dedi svetini ham o'tkizgandan keyin kel şey dedi kelmadi keyin o'g'lim borib gaplashganda bolasi shunday telefonni olganaa xotin yo'q deb gaplashtirmayapti u demak xolasi yashattirmayapti yoki gaplashtirmayapti demak xolasi o'taa shaxs xolasi ularni gaplashtirmayapti ham mening o'g'limga yaqinlashtirmayapti agar o'g'lingiz qarshi bo'lmasa siz qarshi emasmisiz keliningiz bilan o'g'lingizni yashab ketishiga men hech qachon qarshilik qilmayman mana uy tayyor yashayman desa hech kim eshigimiz ochiq hech qachon <imitation> uning sta qarshi emasman nevaramni shunday hech kimdan yolg'on olib bironqa mitq qilib qo'yishni xohlamayman nevaramni rahmat sizga biz niyat qilamiz mana shu nevara o'zingizni bag'ringizda katta bo'ladi nima deysiz nilufar siz aytayotgan gaplarni aksini bir yuz sakson gradus teskarisini eshitdikku e'zozbek aka hozir agar ruxsat bersanglar bu yerda ikkita tomonni ham to'g'ri tushunish kerak mana hozir boshlanishidan boshlab hammamiz eshitib o'tiribmiz hammani fikri manimcha bir xil bo'lsa kerak hozirgi nizoni keltirib chiqazadigan sabab bunaqangi katta emas sababni o'zi yo'q sababni sabab o'zi yo'q aslida Yo, lekin lekin muammo nimada muammo e, yigitni ham kelinni ham o'zaro munosabatlarida bir birini to'g'ri tushunmaslik e, bir birini tushuna olish xususiyatini shakllanmaganligida asosiy muammo oiladagi o'zaro e, munosabatni o'zaro tushunish kerak birinchidan qaynona u turmush o'rtog'izni onasi xohlasa ham xohlamasa ham u sizni tanlamaydi onani tanlaydi sizni mana shu yigit farzandiniz ham agar ertaga e, uylantiradigan bo'lsangiz agar kelinini tanlaydigan bo'lsa hech qachon siz olmaysiz bu aniq e, bu endi shuni shunaqa ekan demak onani e, o'sha turmush o'rtoq xohlaganday hurmatini joyiga qo'yishi masalasini qabul qilish kerak uni nima desa gapini anavi urganini unoshi deydiku shunaqa maqolimiz borku bizani u nima gapirsa ham yaxshi gap sifatida qabul qilaverish kerak bu bitta bularga taalluqli emas bu masala bu bunaqangi muammo yuqorida xurshid akam juda to'g'ri aytdi bunaqangi masalalar juda ko'payib ketdi arzimagan sabab yo'q asos yo'q bir qanaqadir bir nima yo'qda muammo katta emasda kichkina kichkina narsalar bilan nima qiladi shuning uchun shaxslar aralashshaxlarni aralashmasligi uchun o'sha kelinlarimizga ko'p mas'uliyat borki u qaynonani ovsinni qaynotani e, e, turmush o'rtog'ini har bitta munosabatini yaxshi munosabat sifatida qabul qilish kerak va shunaqangi yana o'ylash kerakki bundan ham yomonlar borku degan narsa taklifim shuki oiladan uh, mana onaxondan o'sha qaynonangizdan kechirim so'rang kechirim so'rasangiz sizga yaxshi nimaga chunki kechirim so'rashga loyiq ish qilmaganligingiz uchun kechirim so'rayotganingizga xursand bo'ling bu juda katta bi e, kechirim ke so'rang nilufar ishlaringiz yurishib ketadi bu, bu, bu aksincha bu narsa siz mana bu gapni ma'nosini tushuning agar kechirim so'rashga loyiq ish qilib qo'yganingizda nima bo'lardi yoki bo'lmasa bundan ahvol yomonroq bo'lganda nima bo'lardi hozir xudoga shukur hammasi yaxshi ekan mana qaynonangizni ham ko'rdik endi kechirim so'rangda boringda o'sha qaynonangiz bilan yaxshi munosabat qiling yetim o'sganman dedingiz to'g'rimi yetimni nimaligini yetim boshidan o'tkazgan odam biladi mana gulday farzandingiz bor ekan shuni ham yetim qo'lishga sababchi bo'lib qolmang birinchidan man hozir qaynonangizni gaplarini eshitdim judayam baxtli qiz ekan shunday oilaga kelin bo'libsiz avvalambor shu oilani qadriga yetingsu qancha uzr so'rasangizchi shunchalik kam chunki biza hamma sharoitni ko'rib turibmiz hammasi qars ikki qo'ldan chiqadi senim tushundingizmi shuning uchun shu kelajakda bolalaringizni o'ylab mana shuni и turmush o'rtog'iz bilan baxtli bo'lishni o'ylasangiz shu oila nima desachi shunga ko'nib shulardan kechirim so'rab shularni xizmatida bo'ling ergash eshityapsizmi işte assalomu alaykum sizni sevimli telekanaldan bezovta qilyapmiz oramizdagi odamlar ijtimoiy shousidan ergash bugun bizni studiyamizda sizni turmush o'rtog'ingiz ayolingiz ishtirok etyaptilar jajjigina chiroyli farzandingiz bilan ergash sizni sizni oilangiz biz tushunishimiz bo'yicha hozir ajralib ketish bo'sag'asida turgan ekan ya'ni oila buzilish arafasida ekan bunga nima sabab bo'lyapti ergash sizning fikringiz qanday bilmadim yo' q men o'zimni ajrashh ajrashish niyatim yo'q mening bolani yetim qilish niyatim yo'q birovni qo'lida katta bo'lishini xohlamayman men ham ergash ho'p ajrashish niyatingiz yo'q ekan nima sababdan besh oydan beri ayolingiz xolasinikida yashayapti nima sababdan olib kelmadingiz uyingizga nima sababdan mas telefon qilaman xolani o'zigplas gaplashib qo'ymagandan keyin mendaemaskea sen gaplashtirmaaps inga o'zingiz borib ko'rmadingizmi o'g'lingizni besh oyda sog'inmadingizmi sog'inish kerkku telefon qilmachiqariyatida u aliment ham to'lavaadi aliment to'lagandan keyin nima deydi bir ikkita savollarimiz bor to'g'risini ayting ichasizmi yo'q yo'q ichib kelib xotiningizni biror marta urganmisiz yo'q umuman qo'l ko'tarmagansiz a yo'q yo'q Ah, nima uchun nima uchun mana sizni uyingizda ayolingiz yashayotgan paytda o'zingiz eshiggacha kuzatib qo'yib san ketishing mumkin boshqa qaytib kelmagin deb haydab borgansiz yo'q yo'q haydaganim yo'q o'zi ketgan o'zi ketgan ha o'zi chiqib ketgan siz oilani boshlig'i sifatida ayolingiz va farzandingizni ushlab qolishga harakat qilmaganmisiz yo'q harakat qilganman bordim borib keldim ham uyga ikki kun to'rdi ikki kundan keyin ketib qoldim ayolingiz siz bilan yashash istagini bildirib uyga qaytib kelish ishtiyoqini bildiradigan bo'lsa siz qabul qilib birga yasha olasizmi albatta mana eshigimiz ochiq kelaversin bemalol bir shunaqa tortishuvli holat vaziyat bo'lganki agar onamdan tiz cho'kib kechirim so'ramasang seni javobingni beraman ya'ni talog'ingni beraman degan gapni aytgan ekansiz shu rostmi yo'q kkina telefon qildim men yashamayman sen bilan dedi ake kel man toma o'i bo'latidmaalaran o'tdik bir necha marta o'tdik u kelmyaptida shuxkeyap ha o'sha kelmayapti endi nechi marta turmush o'rtog'ingizga qo'ng'iroq qilib javobini berganingiz rostmi yo'q telefon qilib javobn bergan yo'qman lekin og'zingizdan uch uchtaloqsan seni taloq qildim javobingni berdim degan gap chiqmagan yo' q yo y yo'q berganyo'q javon yo'q hal ergash qarang o'zingiz borib olib kela olasizmi shu zominda mana uzoqemas shu darajada jiz siz jizzaxda bo'lsangiz ular zominda bo'lsalar olib kela olasizmi o'zingiz egasi bir narsada egasi n turibdida mana qo'shnim bo'ladidabor oraloqda otasi ham enasi ham mana shu yerda mas'ul bo'lganda shular ergash lekin bu yerda sizni oilangiz va farzandingizni kelajagi haqida so'z boryaptida kechirasiz o'sha oaha shu yerga o'tib bir murosa qilib o'tkazsak bo'lmaydimiekan deymanda men tushunarli lekin birinchi qadamni baribir erkak sifatida man tavsiya berardim siz boshlashingizni sababi borib uyga olib kelib uyga kerak bo'ladigan bo'lsa o'sha mahalladagi mahalla faollarini taklif etib oradagi mana shu kelishmovchiliklar va tushunmovchiliklarni joyida hal qilib oilani mustahkamlash kerak hayotni davom ettirish kerak deb aytardim sizga shu ishni qila olasizmi ha albatta ya'ni o'sha bitta kechirim bilan oilani but qilish imkoniyati bor ekan bu narsani menimcha uddasidan chiqadilar rahmat sog' bo'ling mana hozirgi kunda mana sizni atrofingizda dugonangiz xolangiz yaqinlar turishibdida aql o'rgatuvchilar ko'p lekin o'zizga to'g'ridan to'g'ri savol bermoqchiman keling tasavvur qilamiz siz ajrashdingiz endi ajrashyapsiz siz hayotingizni qanday tasavvur qilyapsiz mana siz o'qimagansiz hech qayerda ishlamagansiz hech qanday kasbingiz yo'q va muqom turuvchi joyingiz ham yo'qda uyingiz yo'q erimni o'zini shaxsiy fikri yo'q mana hozir o'zlaringiz ham eshitdilaringiz fikr doirasi juda tor qaynonamni gapi bilan ko'proq ish qiladi ovsinimni gapi bilan ko'proq ish qiladi hozir qaynonam ham ovsinim ham hozir aytyapti urmadim ichmayman urmadi ichmaydi hech narsa qilganimiz yo'q o'zidan o'zi chiqib ketdi yolg'onku bular hamma gap oza da, oza Min, ozumdan, ozum mana orqamdan gapiryapti o'zidan o'zi chiqib ketdi biz hech narsa qilganimiz yo'q men o'zimdan o'zim bunaqa narsa uch yil mobaynida boshimdan o'tgan kunlarni mana o'zim bilaman lekin bu yerdan chiqib aytish niyatim yo'q edi mana shu kungacha mana shu insonni kutdim men yashay qo'y ichkilikni tashar kelib qolar insof berib qolar xudodan so'radim e xudo qo'y shu balam bolam yetim bo'lmasin yashab ketay erimga insof ber deb lekin kelmadi kecha telefonda shunaqa deb aytdi boshqa qildi shu telefonda shu taloqni bergandan keyin mahallamizdagilarni chaqirib aytibdi kelinni narsalarini tashqariga olib chiqib tashlayman kelib olib ketsin men o'g'limni boshqasiga uylantiraman deb aytdi mana shu gapdan keyin men mana shu yerga chiqishga majbur bo'ldim endi mening hozirgi qarorimni bilmoqchi maqsadimni bilmoqchi bo'lsalaringiz ajrashaman bunday hayot kechirib men birovga oyoq osti bo'lib sizlarga hozir yolg'on gapiryapti sizlarga shunday yo'q urganimiz yo'q yo'q haqoratlaganimiz yo'q deyapti lekin maylimi gapirsam ozon nilfar <laughs> yig'lamang man yuz foiz siz tarafdaman butun o'zbekiston mani yomon ko'rsin xohlasa kesib olib tashlayanh jo lekin man aytaman odam bo'lmagona singlim odam bo'lmaydi hozir yoshan qirqqa kirganda ajrashsinmi mana ikkita akalarimiz maslahat berishyapti to'g'ri bularni vazifasi lekin ikkala akamiz ham o'qigan o'qimishli o'zidan kelib chiqib o'zi qanaqa er o'zi qanaqa ota bo'lganidan kelib chiqib maslahat berishyapti bu ergash degan inson hozir bulardaqa inson emas u odamni gaplaridi qaysi ona bolam ichadi bolam uradi deb тем более televideniyada aytadi hayson aytadi urmaydi ichmaydi deb aytadida butun efirda jaranglar ketib turibdiku ovozi ha bolam ozgina ichib turardi kelinim urib turardi deb aytardi tazyiqni tahqirlashni ko'rmagan inson oilasida bu narsani ko'rmagan inson hech qachon bu ayolni tushunmaydi man yuz foiz siz tarafdaman bolani rizqini olloh beradi rahmat shu gaplaringiz uchunmanichimdagi gapni aytmoqchi edim ezozbek eng katta muammo ilmsizligimiz yuqorida aytildi uh, bir holat emas birgina holat emas bularni hayotida ro'y berayotgan holat emas bugun jamiyatimizda juda ko'payib ketdi arzimagan bahona sabab bilan o'zini huzur halovati har ikki tomon ham erkak kishi ham ayol kishi ham lekin eng asosiy narsa o'ylanmay qo'yildi bu o'sha o'rtadagi farzand biz kasob so'zini ko'pincha yolg'onchi deb tarjima qilishga odatlanib qolganmiz aslida bizda tilimizda qasamxo'r degan bir tushuncha bor aynan mana shu kazzobga to'g'ri keladi qasam ichib qasamida turmaydigan insonlar haqiqiy kazzoblardir nikoh xutbasi degani bu qasam ayniqsa erkak kishi shu ayolini bor butuini himoyasini ta'minotini erta tug'ilajak farzandlarini ham hattoki voyaga yetguniga qadar tarbiyasidan tortib ta'minotini bo'yniga olgan hisoblanadi mana shu ergashv ukamiz albatta bizni ko'rsatuvda e, tomosha qilishiga umid qilgan holda bir narsa aytmoqchiman to'g'ri man urganman e, e, yoki onasi ham ha farzandim e, ichib turadi urib turadi deb aytmaydi hech qachon aytolmaydi lekin hozir har qanday qiyinchilikdan kechib har qanday huzur halovatdan kechib shu bolani o'ylagan kishi savobga daxldor bo'ladi xolos to'g'ri singlim ham hozir qat'iy ajrashaman yo bu oson ish emas erta bir bolani yetimga aylantirib qo'yish oson ish emas bu besh kunlik dunyo ba'zan hayvonlarni o'rgatishadiku yirtqich hayvonlarni o'rgatishadi ayol kishi tili bilan degan narsa borda bizni xalqimizda har qanday erkak kishini xohlaymizmi yo'qmi biz ham erkakmiz bir e'tibor qilib ko'raylik ayol kishi yo'lga sola oladi tili bilan to'g'ri sizga kimdir yo'l yo'riq ko'rsatayotgandir hunarli bo'larsiz ertaga o'zizni hayotingiz bo'lar lekin u baxt mana buni baxtli qilish oldida sariq chaqaga ham arzimaydi qizim har qanday farzand ham onani rizoligi uchun ayoliga avval mana onamni rizo qilasan onamni ko'nglidan chiqasan degan shartlar qo'yilayotgani ham aslida unchalik noto'g'ri emas lekin bu ham ona buni ham o'ylab o'sha onajon ham shu farzandini nabirasini o'zini zurriyotini ertaga yetim bo'lmay qolishligini o'ylab agar harakat qilib siz aytganday hamjihatli bo'ladigan bo'lsa uncha katta muammoni man ko'rayotganim yo'q va albatta yashab ketishlariga mani umidim bor bu hayotda men shu oilani saqlab qolish uchun shu bugungi kungacha men harakat qildim faqat faqat men shu uyda yashay shu uydan, uydan ketmay shu bolam yetim bo'lmasin mana erimni fikrini eshitdilaringiz qaynonamni ham yolg'on gapiryapti aytgan gaplarini tan olmaydi hozir unday deydi bunday deydi o'zlarini yaxshi ko'rsatib shunaqa qilyaptida lekin u yerga borgandan keyin menga kun bermaydi baribir erimni ham ahvoli shu o'zgarmaydi ishonchim yo'q yana bir bor harakat qilib ko'rasiz degan umiddaman men agar bu, ular tomonidan qadam qo'yilmasa men endi boshqa qadam qo'ymayman e, e, o'sha e. bugun statistika ma'lumotlariga qaraganda uchinchi shaxsni aralashuvi oqibatida juda ko'plab yosh oilalar mana shunday jar yoqasiga kelib qolyapti yosh bo'lishimga qaramasdan ekspertlarni gaplaridan xulosa chiqargan holda shuni aytmoqchimanki iltimos yoshlarni o'ziga ham ozgina qo'yib bering o'zlari ham qaror qabul qilib yashab ko'rishsin albatta juda judayam to'g'ri gaplarni aytdingiz lekin bizga qo'ng'iroq qilishlari uchun nilufar baxtliman deyishlari uchun bu yerda mutasaddi insonlarni ham uyg'onishi kerak kan shunday ekan mahalla ahliga ham yana bir bor eslatmoqchiman mana shu oilani taqdiriga kelajagiga befarq bo'lmang albatta uchinchi shaxslar yarashtirish uchun xizmat qilishsin ajrashtirish uchun emas bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi sevimlida ko'rishguncha salomat bo'ling <laughs>